ibn tamia degan profilni ochyapman hozir farruxjon aka shunday bitta narsani imaqil olik ustoz lichkangizga hozir nima bitta hadisni tashladim shuni ham dalil ko'rsatishyaptida dalil qilishyapti assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan jannatda firdavusda birga qilsaninshalloh hammamizni Amin. domla to'rt minut vaqt bersangiz uchta savolim bor <im> edi mana <Ühüm>. shu io alayhissalomni nuzuli haqida imom muslim buxoriydan to'rt minut vaqt bera olasizmi keyinesh rasululloh sallallohu alayhi va vassallamda bir inson bilan bir suhbatlashib qoldim bahsga o'xshagan bir anaqa bo'lib qoldi payg'ambar alayhissalomni abu Hurayra radhiyallohu anhu uch 3449 to'rt hadisda ibn mariyam orangizga tushganida va iymoningiz o'zingizdan bo'lganda holingiz qanday bo'lar ekan Hmm. degan hadisda aytguvdim menga u ibn mariyam boshqa ibn mariyam boshqa odam u ibn mariyamga o'xshagani bo'lishi mumkin deygundi imom muslimdan va yuhsoru nabiyul الله نبي الله عيسى واصحابه حتى يكون راس الثور لاحدهم خيرا من مئات دين فيديو نبي الله عيسى واصحابه من عيسى كيتاب خوب اي عيسى عليك كليتاب يو dedim مش حديث بلام ايتت بو بيرينج سواليميد دوملا كايين رسول الله صلى الله عليه وسلم ميراج چيتقان merosga chiqqanida rasululloh anaqani ko'rganda yahyo bilan birga turishganda illa rasulullohni hurmatidan alloh taolo iso alayhissalomni olib kelib ko'rsatgan agar iso alayhissalom bilan birga yahyo turganida u o'lgan bo'lib qoladi dedim mana shu gapimni ham bir ko'rib ikkinchi savolimdomla shunga ham o'zi javob berib bo'rasiz mana shu ikkinchi savolim edi keyin uchinchisi ibn sayyodni ey hattobni bolasi buni o'ldirolmaysan buni o'ldira olmaysan agar o'ldirsa agar dajjol bo'lmasa foydasi yo'q dajjol bo'lsa o'ldira olmaysan dajjol bo'lmasa foydasi yo'q degan buxoriyda hadisi bor ana shu olmaysan de iao dajjolni o'ldirishligiga dalolat qiladida to'g'rimi domla shu keyin keyinkirmadim men moturidiyni gapiga mana shu savollarim bor edi domla rahmat katta salomat bo'ling undan tashqari mana hozir من رشكم جبر حدث نتششبت أنا مالك رضي الله عنه دان لا يزداد الأمر إلا شدة ولا الدنيا إلا إدبارا ولا الناس إلا شخا ولا تقوم الساعة إلا على شرار الناس ولا المهدي إلا عيسى ابن مريم ديجان حدث بو ابن موجة بزار كيلترجان بو حدثنا alamunnbaloda imom zahabiy keltirgan bu hadis to'g'risida eng yengil gap la taqumuil hujja bu shunday hadiski bu hadis bilan hujjat qoyim bo'lmaydi boshqa ulamolar zaifun jiddan degan shu ayb arnaut buni ya'ni hujjat qoyim bo'lmaydi sanadi sanada umuman vahm degan bular mana shunaqanga o'xshagan gaplarni iso alayhissalom o'sha e, qaytib kelmaydi u o'sha mahdiy bo'ladi degan davo uchun shuni dalil keltirishyapti şey e, va nima uchun bunga urg'u berishyapti hali aytganimdek taktika bu bizni iso alayhissalotu vassalom qaytib kelishi to'g'risidagi qur'on oyatlaridan olgan mafhumlarimizni shubha qilib yo'qqa chiqarmoqchi nimaga maqsad nima chunki ular iymon keltirib olgan o'sha şey mahdiy alayhissalom deyapti g'ulom ahmad qodiyoniyni mahdiy deb nomlab olgan o'sha g'ulomni g'ulomjon akani isbotlash uchun shunga odamlarni targ'ib ya'ni tashviq qilishlik uchun bu masalalarni harakat qilishyapti imom muslimda iso alayhissalomni qaytishlari to'g'risida hadislar bor say, say, ibn sayyodni payg'ambar alayhissalotu vassalom agar bu oddiy odam bo'lsa foydasi yo'q o'ldirganingni agar dajjol bo'lsa san o'ldirolmaysan deganlar buni o'ldirish uchun iso alayhissalom lozim bo'ladi iso alayhissalom kelishi kerak hadislar mutavotir iso alayhissalomning nuzuli to'g'risidagi hadislar mutavotir qiyomat kuniga e, yaqin iso alayhissalotu vassalomning qaytib kelishlari to'g'risida bir qancha hadislar bor o'zi oyati karimalardagi dalolat shunga dalolat bo'ladi mana alloh taolo bir oyatda aytadiki qaysi oyat edi hozir sizga oyatni o'zini ham o'qib beray bismillah خوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زخرف سورة 61 شايات. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم زخرف 61 وإنه لعلم للساعة مو بالتقراءات بوش قبر قراءتة بيا متواتر قراءات لردن صحيح متواتر قراءات لردن va innahu la alamullisaati alam ma'nosi belgi ma'nosi innahu dagi hu zamir huzamr ga qaytadi iso va vassalom qiyomatning alomatlaridan iso alayhissalom qiyomatning alomatlaridan fala biha bu qiyomat alomatlari to'g'risida shubhaga tushmang deydi eng katta alomatlardan bittasi iso qaytib tushadi yettitami oltitadan yettita yoki sakkizta alomat bor katta alomatlar hadislarda kelgan o'sha alomatlardan bittasi mana shu isoning qaytib kelishligi va iahu soatning qiyomatning alomatlaridan lalu saatida nima ma'no bo'ladi unda ilmu bo'lsa unda qiyomat kunining qiyomat kunining kelishini bildiradigan alomat qiyomat kunining kelishligini bildiradigan alomat degan ma'nosi bor la almulli saati bo'lsa ibn kasir keltirgan e'tibor bersanglar ibn kasirda deb ba'zi rivoyatlarni keltiryaptida mana ibn kasirdan o'qib bering ibn kasir mana shu oyatni tafsirida aytyaptiki ابن إسحاق نين تفسير مقدم قلنا أن المراد من ذلك يعني وإنه لعلم للساعة ده معنى مراد نما ما بعث به النبي عيسى ما بعث عيسى يعني عيسى يبار من إحياء الموتى وإبراء الأكمة والأبرص عيسى عليه السلام عيسى payg'ambar bo'lib kelgan paytida o'liklarni tiriltirdi <coughs> ko'rlarni ko'zini ochdi pesma hovlarni tuzatdi v bundan boshqa bir qancha kasalliklarga davo bo'ldi degan tafsirni e, ya'ni ibn ishoq keltirgan ibn kasir buni keltirib aytyaptilarki bu oyatdan ko'zlangan ma'no mana shu deb ibn ishoq aytyapti va dedi yo bu biroz mulohazali gap aslida deyapti ibn kasir aslida va abad hakahu qatoda hikoyat qilgan narsadan uzoq bu gap qatoda mufassirlarda qatoda hasani basriydan rivoyat qiladi hasani basriy va said ibn jubayirdan said ibn jubayir birodarlar tobiinlar ichida yagona bo'lgan tobiinlarning imomi hisoblangan masalan Iı, sirinni, deyilik, hadiste, Atanı, ıı, ibn sirinni deylik hadisda kuchli tobein deyiladi atoni merosda kuchli tobein deyiladi mujohidni tafsirda kuchli tobein deyiladi said ibn jubayrni hammasida kuchli tobein deyiladi hammasida kuchli bo'lgan said ibn jubayr aytadilar و... وإنه أَعِدٌ على القرآن بل الصحيح أنه أَعِدٌ على النبي عيسى وإنه ده هو زمير قرآن قيت بل كي او زمير نبي قيت فإن السياق في ذكره ثم المراد بذلك نزوله قبل يوم القيامة آيات سياق كره عيسى عليه السلام قيامة ساعةً كما قال تبارك وتعالى وَإِنْ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَا بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ شهيد, شهيد, شَهِيدٌ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ شَهِيدٌ عَلَيْهِمْ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا يعني ibn kasr aytyaptilar isoning nuzuli haqida bu oyat bunga dalil deb boshqa oyatni keltiryapti boshqa oyatda alloh taolo aytadiki va min ahli kitob berilganlardan birortasi qolmaydi nasroniy ham qolmaydi yahudiy ham qolmaydi illo iso o'limidan oldin unga iymon keltirishadi mana yani bu oyatni ibn kasir keltiryapti va bu oyat iso haqida deyapti iso alayhissalotu vassalom o'lgan bo'lsalar qaysi zamonda qaysi tarixda yahudiylar isoga iymon keltirdi bizga keltirib berisinchi bu oyat yahudiy va nasroniylarning hammasi isoga uning o'limidan oldin iymon keltiradi deyapti summa ay qobla mavti iso alayhissalotu vassalom ibn kasr aytyapti ya'ni Isa alayhi salatu va vassalomning vafotidan oldin barcha ahli kitoblar isoga iymon keltiradi qiyomatga yaqin bo'ladi bu ish hali bo'lgani yo'q u vazifa turibdi yamal qiyamati yakuna alayhim shahida. Keyin qiyomat kunida alloh taolo ular Isa alayhi salam ularga guvoh bo'ladi va mana ukhra. Mana shu gapni boshqa bir qiroat qo'llab quvvatlaydi ibn Kasir aytibdi. qaysi qiroat yuqorida aytganimdek iso qiyomatning alamlaridan alam degani ay amaratun va dalilun ala sa'ati u qiyomatni alomatlaridan qiyomat voqe bo'lishidan oldin iso tushadi hamma biladiki alomatlar boshlandi qiyomat yaqin qoldi deydi qola mujohid mujohid aytyapti ibni kasr salaflarni gapini o'qib beryapmanman ibn kasr keltiryapti mujohid aytyapti mana aytdim yuqorida mujohid tafsirda yagona inson bo'lgan tafsir tafsirboi oldiga tushadigan odam yo'q bu kishi va innahu la ya'ni qiyomatning oyati belgisi deyapti oyat belgi degani xuruji <laughs> iso ibn maryam mariyam qiyama qiyomat kunidan oldin isoning chiqishi bor iso alayhissalom chiqadilar abi <laughs> hurayrata mana shundoq abu hurayradan ham rivoyat qilingan va ibn abbas ibn abbas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan abul oliya Abu Aliyadan rivoyat qilingan tobeinlardan ibn abbos shogirdi abu malik bu ham tobiinlardan rivoyat qilingan ikrima abu Hurayradan shogirdi ibn abbosni shogirdi Hasan al-Basri, qatoda dahok va boshqa barcha salaf ulamolardan mana shu rivoyat qilingan ibn kasr davomida aytibdi-ki, qad ahadith an Rasulillahi sollallohu alayhi va sallam" أنه أخبر بنزول إيسى عليه السلام قبل يوم القيامة إماما عادلا وحكما مقسطا انتهى من تفسير ابن كثير ابن كثير أي بتحقيق رسول الله صلى الله عليه وسلم دن متواتر درجة حديث رواية قلنجان كيلجان نبي عليه الصلاة والسلام قيامتن ألدن إيسان نزول حقه متواتر حديث لرد iso qiyomatdan oldin tushadi imom holda adolat o'rnatuvchi hakam qozi holda muqsid adolatli qozi holda dunyoga keladi tushadi ahmadiylar aytyapti u payg'ambar bo'lsa nabiy alayhissalomdan keyin payg'ambar yo'q u payg'ambar qaytib kelsa yangi payg'ambar bo'lib qoladiku bu ham shubha shubhani to'xtamay tarqatishyapti iso alayhissalom payg'ambarlik vazifasi bilan kelmaydiki iso alayhissalom nabiy va salomning shariati bilan hukm qiladi hatto namozga imom mahdiyni o'tkazadi, o'zi o'tmaydi ya'ni u kishi imom bo'lmaydi Mahdi imomlikka o'tadi u kishi iqtido qiladi demak u keltirgan rivoyatlar ham boshqalar ham bizni ahli sunna val jamoaning sahih san'atlar bilan suyangan rivoyatlarimizga ko'ra isoning nuzuli haq bular keltirgan yuqorida meni lichkamga tashlagan hadis zaifun jiddan ya'ni o'ta zaif hadis mavzuga yaqin degani o'ta zaif hadis hujjat bo'lmaydi bunaqa masalalarda e'tiqod masalasida umuman hujjat bo'lmaydi va bu hujjatlikka yaramaydigan san'atdagi hadis buni olishyapti o'zlariga imom muslimdagi imom buxoriydagi hadislarni majozga burishib boshqa tomonga burib o'zlarini o'yinlarini o'ynashyapti şey inshaalloh o'yinlarni buzamiz